G'uncha ochilguncha o'tgan fursatni kapalak umriga qiyos etgulik. Ba'zida bir nafas olgulik muddat ming yulduz so'nishi uchun yetgulik. Yashash soatining oltin kapgiri har borib kelishi bir olam zamon, koinot shu damda o'z qo'rasidan yasab chiqa olur yangidan jahon. Yarim soat ichida tug'ilib, o'sib, yashab, umr ko'rib o'tguvchilar bor. Ko'z ochib yumguncha o'tgan dam qimmat bir lahza mazmuni, bir butun bahor. Bir onning bahosin o'lchamoq uchun oltindan tarozi, olmosdan tosh oz. Nurlar qadamila chopgan sekundning barini tutolmas ayyuhannos ovoz. Yigit termuladi qizning ko'ziga, kiprik suzilishi mayin tabassum, qo'sha qarimoqqa muhr bo'ladi hayotda ikkilab qovushgan bir zum. Reyxstag ustiga g'alaba tug'in qadashda otilgan jangchining o'qi yalt etgan umrila barqaror qildi basharning muqaddas oliy huquqin. G'alaba amrila mag'lub nemisning generali qo'l qo'ydi 3 sekund, faqat shu 3 sekund ichida odamlar o'qir million yil fashistning umriga la'nat. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftarin. Shuhrat qoldirmoqqa Gerostratdek Diana ma'badin yoqmoq shart emas, ko'plarning baxtiga o'zlikni jamlab shu ulug' binoga bir g'isht qo'ysak bas. Har lahza zamonlar umridek uzun, asrlar taqdiri lahzalarda qal. Umrdan o'tajak har lahza uchun qudratli qo'l bilan qo'yaylik haykal. Hayot sharobidan bir qultum yutay, damlar g'animatdir, umrzoq soqiy. Quyosh falakda kesib yuribdi, umrimiz boqiydir, umrimiz boqiy.